İmkon savdo markazining bugun 19-inchi filiali Kosonda ochiladi. Tabriklaymiz. Bitta guldiroq tarzida. Savdo markazida birgina fuqarolik pasporti orqali 5000 xildan ortiq mahsulotlarni muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Bugundan boshlab shu do'kon sizlarniki. Sizlar bor, kompaniyamiz bor, mijozlar bor, tadbirkorlar bor. Savdo markazi bizaga juda ham ma'qul keldi. Bosh to'lovi yo'q ekan. Hamma qulayliklari bor ekan. Nima xohlasak, hamma narsa imkoniyati bor ekan, topa olamiz, ola olamiz. Olib berishlari ham bepul ekan, shartnomaning ichiga ekan. Bizaga ma'qul. Hozir avtomat kirmoshini olyapman. Juda ham qulay, ham arzon. Nima deydi? Kistaga to'g'ri keladi-da, xullas. Kenja o'g'limizni to'y qilmoqchimiz, nasib bo'lsa shunga. Mana mebellar olamiz, xudo xolasa. Shunga keldik mana shaxsiy nimalari ham hammasi yo'qdi bizaga. Boshqalmaydi, arzon ham ekan. Eng asosiysi viloyatimizda imkon savdo markazini ochilishi bu Koson tumaniga nasib qildi. Imkon oilaviy taraqqiyot sari.